Kaynana. Gapni xulosa qilsangiz-chi? Bir qo'shiqni oxirigacha eshittirmaysiz. Yaxshi, gap bor. Yaxshi. Keng dinlab keling. Nima gap? Nima gap? Ha, o'ylanib ko'ryapsizmi? Ha, ko'rdim. Kim bo'ladi-ki? Kaynana. Bular kursdoshim bo'ladi. Uzoq viloyatdan kelgan. Ha, 3 ta bachasi ham bor ekan. Ha, oilali kelgan. O'qishimiz boshlandi, o'qishga kelgan. Endi to'g'risini aytsam, juda nochar yashashadi. O'zi ko'rib turibsan, eri ham faza tirshayib qolganiga. Qaynana, agar iloji bo'lsa, uyingiz bor-ku, o'shani kaltini bering. Yo 2 oy yo 3 oy turishadi, uzoq turmaydi. Yordam qilaylik, kvartiraga berishga puli ham yo'q. Agar yo'q deydigan bo'lsangiz, o'zim beraman pulni. O'tira. O'zi meni pensiyam bilan bolalaringizni puliga yashab chiribsiz-ku. Mayli, savob ham kerak. Men hozir kalit topib kelib beraman. Okay. Gaplashdim. Endi men to'g'risini aytaylik, kursdoshim, qadrdonim deganim uchun kvartiraning narxini tushib berdi. Rahmat. Siz uchun aka. Menga bir so'm pulingiz kerak emas. 500 dollardan qilib berdilar. Oy. Faqat 2 oylikni oldingdan to'laysiz. Mana, bo'ldi, alib ketmasangiz bo'ldi. Nima deysiz? Siz gapirasiz. Bu. Kimni so'rasak, kursdoshman deb qo'yaverasiz, xo'p? O'rtada men yolg'on chiqmagan. Yo'q, yo'q, bo'ldi. Joni sog'. Rahmat. Boya chiqib gapirganingda bilodim o'zi qanaqaligingni. Qani? Bo'ldi buyoqqa. Keyingi kvartplatani menga beraverasiz. Hozir men tilpanimni ham berib qo'yaman. Toyma kursdosh. Ha, yaxshi. Ha, jimran qoz. Fly me. Ene, ene. Ey, jurakda jarasanda birchi. Ha. Pizza yeylik. Kunda pizza yeysizlar ey. To'ymadinglarmi? Hammanga qaytib yetkazaman men. Ko'pchilik bo'lsalar. Abu Bakr, esimga tushib qoldi bolam. Menga qara. Ana bizlarda promokod bor-ku. Iskitga qilib beray degan. Yes! Ey, qarindoshlar. Hozir sizlarga ham qaytib arzonga pizza olishni o'rgataman. Hoymi? Yandex Eats'ga kirib, o'zimizga yoqqan pizzalarni tanladik. 155 000 bo'ldi. Lekin mana bu promokod orqali 110 000ga aylandi. 45 000 iskitga qilib berdi. Hey og'aynilar, bu promokod Toshkent, Samarqand, Andijon, Farg'ona shaharlarida ishlaydi.